Biz shu paytgacha eshitib kelardik. G'azza yahudlar uni bosib olmoqchi bo'lyapti ekan. G'azza qamalda ekan. Lekin keyin bildikki, aslida G'azza ozod ekan. Butun dunyo qamalda ekan, butun dunyoni yahudlar bosib olgan ekan. Bitta G'azza qolgan ekan, yahudlar bosib olmagan. Bitta G'azza qolgan ekan, yahudlar bosib olmagan. Keyingi lafz oyatdagi Masjid Aqsoga ta'rif berib Alloh aytadiki, "Allazi barakna havla." U shunday masjidki biz uning atrofini barakatli qilib qo'yganmiz. Nima uchun atrofini barakatli qilganmiz deydi? Chunki bir narsani atrofi barakatli bo'lgan bo'lsa, endi o'zini barakasini tasavvur qilavering degan. Chunki qachon bir narsa atrofiga toshib ketadi, o'zida to'lib ketsa. Demak, Masjidul Aqso shunday barakaliki, o'ziga sig'may atrofigacha toshib ketgan barakasi degan. Ana shuning uchun allazi baraknahu. Biz uni barakali qilganmiz demayapti. Barakna havlahu, atrofini barakali qilganmiz. U o'zi toshib ketgan, atrofiga chiqib ketgan degan, to'lib toshib ya'ni. Shunga o'xshash yana bir misol. Musa alayhisalomga Alloh tur tog'ida vahiy qilgan. Mana shu Baytul Maqdisning atrofida bo'lgan u ham. O'shanda aytadiki, burika man fin nar va man havlaha. Olovdagi kishiga va u olovning atrofiga baraka berildi deydi. Ko'ryapsizmi? Allohning barakasi bir joyga tushsa, atrofiga to'lib toshib ketar ekan. Yana bitta misol. Ashobul Kafga tushgan baraka etini ham qurshab oldi ularni. Kaf surasining tafsirida aytdik buni. Etlari ham Qur'onda zikr qildi, etlari ham g'orda ular bilan birga yotdi 300 yil. Xo'p, endi Baytul Maqdis va uning atrofi barakatli ekan. Qayer uning atrofi? Birinchi o'rinda Baytul Maqdisning atrofi G'azza. Keyin uni atrofi yana kengayveradi. Hozirgi Shom hududi mutlaq. Uki Suriya, Lubnan davlati, Iordaniya, Sinay yarim oroli va Tabuk mintaqalaridan yuqoriroq qismlar va hokazo. Mana shular hammasi muborak joylar. Nimasi muborak u yerlarda? Ba'zi ulamo aytgan meva-chevalari muborak, bir yerlari barakali joy degan dunyoviy barakalarni zikr qilishgan. To'g'ri bu ham. Lekin bu emas faqat maqsad. Chunki yer yuzida bu mintaqalardan jannat makon o'lkalar bor. Bu ikkinchi darajalik maqsad. Bu yerda Alloh uni va uning atrofini barakali qilib qo'yganligidan maqsad iymon bilan barakali qilib qo'ygan. Odamlarida iymonida baraka bor bu yerda. Payg'ambarlar o'tgan joylar chunki bu yerlar. Dalil bu narsaga bugun G'azzada bo'layotgan holatlarni qarang. Biz shu paytgacha eshitib kelardik. G'azza yahudlar uni bosib olmoqchi bo'lyapti ekan. G'azza qamalda ekan. Lekin keyin bildikki, aslida G'azza ozod ekan. Butun dunyo qamalda ekan, butun dunyoni yahudlar bosib olgan ekan. Bitta G'azza qolgan ekan, yahudlar bosib olmagan. Va o'sha Falastin, Baytul Maqdis uning atrofi ya'ni. Qayerdan bildik buni? Chunki yahudiylarga butun dunyo urush olgani yo'q hozir. Qo'ldan kelmayapti, butun dunyoni ular qarang, shunday ushlab olgan, Allohning izni bilan albatta bu. Hech kimdan sharqda ham, g'arbda ham bir musulmonlarni kuchi yetmayapti, hech qayerga ularga bir zarar berish olmayapti. Yahudiylarga ya'ni bir urush ocha olmayapmiz. Demak, butun dunyo asli qamalda ekan yahudlarda. Ozod faqat u G'azza va uning atrofi, shu Baytul Maqdis va uning atrofi ekan. Yahudlar G'azzani bosib olmagan ekan, yahudlar butun dunyoni bosib olgan ekan. G'azza qolgan ekan xolos. Shuning uchun endi oxirgi qolgan joyi deb shu yerga butun dunyo tarmashgan hozir g'arb davlatlari mana qarang. Hammasi ortida turibdi bu Isroilni qo'llab-quvvatlab, dastaklab, lekin qiziq joyi bir qadam silja olmayapti. Faqat bombardimon qilishlik qo'ldan kelyapti. Buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek illa ma asabahum min la'wa. Baytul Maqdisdagi shu musulmonlar, uning atrofidagi musulmonlarga illoki bir ozroq la'vo yetadi, otashin deganlar. Ya'ni ana shu bombardimon, qirg'in barot, lekin zarar berish olmaydi deganlar. Ular haqda zohir bo'lib davom etadilar to Allohning amri kelgunicha. Ya'ni Iso alayhisalom tushgunicha, xilofat tiklangunicha, Mahdi chiqqunicha, ana shunday bo'lib davom etadi ular. Hech zarar berish olmaydi ularga deganlar. Mana shu baraka degan, butun dunyo birlashib ham ularga zarar bera olmaydi. Shuning uchun Alloh aytayaptiki, Baytul Maqdis shunday joyki, biz uning atrofini barakali qilib qo'yganmiz degan. Mustahkam, baquvvat iymonli kishilar bor. Bu yerdagi insonlarni mana iymonda ko'ryapsiz. Shuncha bombardimon qilinganda ham qochib ketishmayapti, o'sha yerda turibdi o'lganicha. Yosh bolalarda qanaqangi iymon bor, shahid bo'lishni orzu qilib o'tiradi. Onalarda qanaqa iymon bor, farzandlarini shahidlikka qanaqa tarbiyalaydi. Ayollarda qanaqa iymon, qariyalarda qanaqa iymon bor, sabr. Bu narsani ko'rib turibdi bugun, butun olam ko'rib turibdi.
Mana shu oyatda maqsad qilingan narsa uning atrofini shunday barakali qilib qo'ygan. Bu quruq zaytunzor, meva-chevalar nazarda tutilmagan bu yerda. Iymon barakasi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Innalloha takaffala li bish-shami va ahli." Alloh menga Shomni va Shom ahlini kafil bo'ldi deganlar. Ya'ni ularda Alloh iymonni saqlab turadi. Va yana bir rivoyatda Alloh azza va Shomga aytgan ekan: "Anta safwati fi biladi." Sen shaharlarim ichida men tanlagan shaharsan. Va senga men bandalarim ichidan tanlaganlarimni olib kelaman degan. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi oyatda. Alloh Masjidul Haromni zikr qildi-da, lekin uni atrofini barakali qilganini zikr qilmadi. Masjidul Aqsoni zikr qilganda uni atrofini barakali qilganini zikr qildi. Nima uchun? Nima Masjidul Haromda baraka yo'qmi? Masjidul Aqsochalik barakatli emasmi? Unday emas. Masjidul Harom ham barakatli joy. Dalil bu narsaga Alloh jalla Qur'onda o'zi aytgan: "Inna awwala bayti wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubaraka." Odamlarga yer yuzida qo'yilgan eng birinchi uy Allohning uyi, ya'ni bu Makkadagi muborak uydir degan. Mana shu yerda Alloh Masjidul Haromni muborak deb nomlagan. Nega bu yerda shuni aytmayapti? Desangiz, birinchidan aytdik, boshqa joyda aytilgani uchun. Xo'p, nimaga endi shu yerda aytilmayapti aynan desangiz, ikkinchidan chunki arablar Masjidul Haromning muborakligini bilardi. O'sha vaqtlarda mana axlatxona qilingan joy Masjidul Aqso edi. Nasoralar o'zlari uchun axlatxona qilgan, Qurayshlar uni fazilini bilmaydi arablar. Yahudiylar bo'lsa kuchi yetmaydi, ular mahrum bu joydan. Ana shuning uchun e'tibordan chetda qolgan joyda e'tiborli joyligi zikr qilinyapti, e'tiborga olinib. Mana bundan biz da'vat uslubida bitta foyda olamiz. Odamlar shundoq ham o'zi ehtimom qilib yurgan narsaga ehtimom beraverishingizga hojat yo'q ekan. Odamlar ehtimomsiz qoldirgan, e'tiborsiz qoldirgan nuqtalarga urg'u berishingiz kerak ekan. Mana Masjidul Harom shundoq ham ehtiromli bo'lgan, shuning uchun qayta-qayta unga urg'u berilavermayapti. Masjidul Aqso e'tiborsiz tashlab qo'yilgan joy, shuning uchun unga urg'u berilyapti. Buni misol hozirgi zamonda mana umra qilishda odamlarga fazilni gapirishga hojat yo'q. Umra qilmaylar desangiz ham odamlar umra qilgisi kelaveradi borib. Biladi hamma qanday muborak joyligini u yerlarda. Hamma borgisi keladi imkoniyat bo'lsa. Qayta-qayta borgisi keladi. Aynan shuning uchun chiqib olib har kun bugun umrani fazildan gapiramiz deyishingizga hojat yo'q. Hamma biladi umrani fazilini borish gapiradi. Bugun yahudlarning qo'lida turgan mana shu Quddusni fazilatlarini, u yerdagi insonlarning mintaqani fazilatini gapirishingiz kerak. Hamma lekin nafsiga qullik qilgisi kelar ekanda. Masalan, ba'zi odamlarga shu tinchgina ibodat yoqadi. Qonun suvni qimirlatmay, maza qilib jannatga kirgisi keladi. Shuning uchun nima emish, bitta borib umra qilib kelsang bo'ldi ekan, hamma gunohing yuvilib ketar ekan. Sen dinni qiyinlashtirib yuborasan, urush deysan. Nima bor Baytul Maqdisda urushib, tinchgina umrani qilib, hajini qilib yursang bo'lmaydimi deydi. Musulmonchilik desa shu. Turist bo'lib, aylanib yurish, oppoqina kiyimchani kiyib olib, umra qilib. Biz umra ibodatiga ta'na qilmayapmiz. Lekin shunaqasi yoqadi odamlarga faqat demoqchimiz. Lekin Qur'on qarang, Masjidul Harom deyapti-da, keyin Masjidul Aqsoni barakotiga urg'u beryapti. Atrofiga ham baraka berganligiga urg'u beryapti. Hozir ham biz shunaqa vaziyatdamiz. Masjidul Haromning fazilini ko'p gapiraverishga hojat yo'q. Masjidul Aqsoni g'amini ko'proq qilishlik kerak. Shuning uchun ham qiyomatdan avval Mahdi chiqqan paytda hamma musulmonlar Baytul Maqdisga ketadi. Makkadan, Madinadan chiqib ketishadi o'sha yerga. O'sha chunki birinchi darajali ish bo'ladi. Xilofat markazi o'sha yer bo'ladi. Iso alayhisalom o'sha yerga tushib keladilar, Makkaga emas, Madinaga emas. Baytul Maqdis atrofiga tushib keladilar.